SQB'de reversive factoring'ning onlayn shakli yo'lga qo'yildi. Eldor? Ha. Eldor, uydamisan? Ha, uydaman. Meni tabrikla. Nima bo'ldi? Mandatni javobi chiqdi. Esingdami? Xususiy institutga topshirgandim. Shartnoma asosida o'qishga qabul qilindim. Nima? O'qimoqchimisiz? Ha? Seni davringda o'qib olay. Meni davrim bunga yo'l qo'ymaydi. Men qarshiman. Voy, yo'g'i? Ha? Nahotki opasiga ukasi qarshi bo'lsa. Mayna vositalarni yig'ishtiring. Palon pul to'lab o'qishga balo bormi? Qo'yaver, o'zim ishlab topaman. Senga og'irligim tushmaydi. Sendan ko'nglim to'q. Ko'nglim to'xtib xohlagan ishingizni qilaverar ekansiz-da. Biz bilan maslahat qildingizmi o'zi? O'z boshimchalik bilan o'qishga kirib olganingiz ortiqcha. Nima qildim? O'qisam aybmi? Yo, ayb, uyat. Yoshingiz 36 da. O'qishni kim qo'yibdi sizga? O'tiring uyda jimgina. Qo'yib bersam, ko'ningiz o'qishni istab qoldimi? Menga baqirma. Qanaqa nojo'ya ish qildimki, g'azabing keldi. Niyatim seni uylantirib, o'qitib, o'zim turmush qurmasam ham hech bo'lmasa o'qib olish edi. Xudoga shukr, niyatimga yetdim. Yo'q, hali yetmadingiz. O'qishni xayolingizga ham keltirmang. Hamma ishni qilasizda, keyin minnatga o'tasiz. Har qalay erkak kishiman, o'z yo'limni topib ketardim. Vaqtida turmushga chiqishingiz kerak edi. Ota-onamni tilagi, rozi qilishim kerak edi, menga tikka yopishib oldingiz. O'chir ovozingni. Men nimaga qilgan bo'lsam, beminnat qilganman. Doim seni kelajaging uchun qayg'urib kunim o'tdi. Rahmating shumi, senga kunim qolgan ekan. Shu paytgacha o'zim aravamni o'zim tortib keldim. A endi men aybdori. Meni deb turmush qurmadingiz. Evaziga falon pul to'lab o'qimoqchisiz. Qaytarib oling hamma qilgan narsangizni. Haqingiz qolib ketmasin yana. Aytdim-u, senga og'irligim tushmaydi deb. Sendan pul so'ramayman. Qachon bunchalik o'zgarding bilmadim. Gap tamom, o'qimaysiz. O'qib oyini olib berarmidingiz? Bu yoq bilan ishing bo'lmasin. O'zim hal qilaman. Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Nima baloni boshlabdi bu shumopeys? Aralashmagin. Shumlik qilib senga nima qildi? Shuncha kuydirsa ham yonini olyapsiz-a? Axir men ham shu oilaning a'zosiman. Bilishga haqqim bordir. Eshitgandirsan-a poylab. Yana so'raysan-a uyalmasdan. O'ta sezgirsiz-a? Aytmadingizmi puli yo'q deb? Allaqachon hazm bo'lgan deb. Ko'nglini ko'chasidan o'rgildim bu opangizni. Borishingni qir, ming'illama, bidir-bidir qilasan. Og'zingizni ochib o'tirmang, mahkamroq bo'ling. Bir tiyin pul yo'q. Bor dedim senga. Toba. Men yomon gapirmadimmi? O'qib oliy ma'lumotli bo'lsam, o'ziga yaxshi-ku. Qachon unchalik tajang bo'lishga ulgurdi? Yoki ish bilan bo'lib biroz bee'tibor bo'ldimmi? Hech. Menga bunaqa baqirmagandi. Eldor? Ha, opa. Nima ovqat qilyapsan? Buncha hidi shirin? Siz yoqtirgan ovqatni qilyapman. Yo'g'i. Opajon, juda qiynalib ketdingiz-a. Meni o'qitib, men deb yugurasiz. Voy, begona emas-ku, jigarimsan. Senda boshqa kimim bor? Ota-onadan yodgorimsan. Endi aqlli, seni meni tushunadigan qiz topib boshingni ikkita qilsam, bo'ldi. Xudo xolasi, nasib qilib qolar.
Hali kelin xizmatingizda bo'ladi. Siz uyni to'g'risida bo'lasiz. Ilohim etganing kelsin. Xudo xolasa. Mehribon obajonim. Hali qarab turing. Xudo xohlasa bularni ortig'i bilan qaytaraman. Bu qiyinchiliklarni, rohatini ko'rasiz hali. Bunga so'z beraman. Rahmat uka. Mana. Bugun ko'rdim. Qiyinchilikni eng ilk rohatini. Meni hech kim to'xtata olmaydi. Baribir o'qiyman. Nega jahl qilyapsan? Opangizning qilig'iga asabim buzilyapti. O'zicha pul topgan kishi bo'lib o'qiyman deganinchi buni? Senga nima og'irligi tushyapti? Aralashma. Ha, og'irligi tushyapti. Sizga og'irligi tushyapti. Siz qatori menga ham. Nimaga hadib meni og'zimni yopurasiz? Xotiningizman axir. Meni ham gapimga quloq soling. Xo'p, nima qildingsan? Mana bu boshqa gap. Gaplarimni yaxshilab eshiting. Agar tinch yashay desangiz, yaxshidam oldingizmi opa? Rahmat, o'zingchi. Uyqu qayerda? Kecha ko'rsatgan tomoshangiz o'z ta'sirini ko'rsatdi. Eldor, men hech qanaqa tomosha ko'rsatmadim. Qo'rqma, senga og'irligim tushmaydi. Nima keragi bor sizga o'qib? Juda havoyisizda. Bunaqa bema'ni gaplarni gapirib asabimga tegma. Endi seni fikring meni qiziqtirmaydi. Qarorim qat'iy. Buncha qiynaysiz ukangiz opa, tinchgina yashab turuvdik. Men nima qildimki, tinchingiz buzildi. Siz o'rtaga suqilmang. Ayni paytda kerak emassiz. Qaroringiz qat'iymi? Qat'iy. Bo'lmasa, meni qarorimni eshiting. Uydan ketasiz. Tushunmadim. Sen meni haydayapsanmi? Shunaqa, shunga majburman. Majburmisan? Yoki majburlashdimi? O'z uyimdan haydashga qanday haddingiz yo'q, ko'rinmak? Ko'rinmak? Sizmi ko'rinmak yoki menmi? Jonimga tegdi o'z boshimchaligingiz. O'qimaysiz tamom. Opam bo'lsangiz nima qildi? Hamma narsaga xo'jaylik qilasiz. Bo'ldi, yetar endi. Oilam, xotinim bor meni ham. Ketaman. Agar asl bashariy shu bo'lsa, ko'rmaganim bo'lsin. Sendan kutganim shu bo'ldimi? Rahmat. Juda ham xursand bo'ldim. Opa? Opa, unday qilmang, opa. Opa, ketmang. Bu kez jahl ustida aytib yubordilar. Bizni sharmanda qilmang. Bu gaplarni ani go'rsoqdagi eting. O'z jigarini xor qilayotgan xudbinga eting. Maftuna, orqangga qayt. Ketaversan. Qayerga ham borardi, 2 soatdan keyin yalanib keladi. Hech qachon qaytmayman. Bir kunimni ko'rarman. Bo'ldi, yig'lamang opa. Nima qiling? Yuragim kuyib ketyapti. Qanday yig'lamang? O'z jigarimdan bunaqa muomalani kutmagandim. Ha, Eldor, Eldora, anima jin urdi buni? Sizni qaytib yuborish
boribdi. Anna xotini yo'ldan urgan. Yo'q. Baftida sotdi. U kamga ta'sir o'tkaza olmaydi. Kecha odro aralashganda ukam urishib berdi. O'zi aslida sotda sizsiz opa. Ular er xotin ikkalasi artist. Sizni oldingizda rol o'ynashgan. O'zi aslida-chi o'sha ukam jilovyon Maftunani qo'lida. Ilon-ku. Bilmadim. Ukamga rahmim kelyapti. Opa, o'zi boshida ota-onamizdan keyin shu ukamga qarab o'tirmasdan turmushga chiqib ketishingiz kerak edi. Ukamiz o'g'il bola yo'lini topib ketardi. Shu ukamga umringiz baxshida qildingiz-da. Xato qilmadingizmikin, opa? Qo'yaver. Jigarimni o'ylabman-da. Hamma xatolar o'zimniki. Bo'pti opa, yig'lamang. Kelasizmi uyga? Sen ko'chaga chiqib tur. Hozir mahallani boshiga boraman. Uyinga bu ahvolda kirolmayman. Xo'p, opa, mayli. Shunaqa gaplar oyi. Bekor ketib qopti-da. Nima bo'lganda ham eringa ham ota, ham ona bo'lib katta qilgan jigarni qaytarmadingmi? Menga ham zahrini sochib ketdi. Oxirgi paytlar rosa qaysar bo'lib qolganlar. Avval juda ham inoq edik. O'z boshimcha bo'lib qolgandan keyin ko'zimga yomon ko'rinib qoldi. Sen qizchi, opangning gapiga kirib aynading. Avvallari qaynopangni og'zingdan bor tomib maqtarding. Eringa yoqmoqchi bo'lsang, avval yaqinlarga mehr ko'rsat. Oyi, Eldor akamni opasini o'zlari yoqtirmaydi. Har kuni menga yomonlaydilar. Eringni o'zida bor ekanda, o'z jigarini xotiniga ham yomonlaydimi? O'tirishda seni oldingda ham hurmati qolarmidi? Qizim, sen qaynopangni hurmatini joyiga qo'ygin. Men hech narsa qilganim yo'q. O'zi meni boshimga opangni eridan ajrab kelgani yetadi. Hech bo'lmasa sen tinch yashagin. Opamni o'zlarida ayb. Sal tilini tiyib, qaynonasi bilan yaxshi yashasa bo'lardi. Qizim, senga ham xuddi shu gap. Sal tilingni tiyib, qaynopang bilan yaxshi yashagin. Xo'p, oyi. O'zi menga qara. Uy kim nomida? Men bilmayman. Menimcha, Eldor akam nomida. Opa, akam, bunaqa urush qilayotgan bo'lsa, ertaga ko'chada qolmalaring. Sen shuni yaxshilab surishtirgin. Eldor akangdan so'ragin, kimni nomidaligini. Xo'pmi, qizim? Xo'p, oyi. Yana xabarlashamiz. Rostdan ham uy kimning nomida? Eldor aka? Ha, nima deysan? Haligi uy kimning nomida? Nima edi? O'zim shunchaki. Opam nomida. Haliyam nomingizga o'tkazmadingizmi? Yo'q, seni nega qiziqtirib qoldi? Bilasiz, shartnoma puli qimmat. Opangiz o'qiyman deb tipirchilab qo'ygani bejizga emas. Uy nomida. Yana birovga pullab yubormasin. Biz keyin ko'chada qolib yuramizmi? Bilib bo'ladimi? Nima deb aytyapsan? Opam bunaqa qila olmaydi. Qayerdan bilasiz? Qo'lida puli yo'q. Sizga jahl qilib bizni uysiz qoldirishi mumkin. Menga qara. Seni miyangni kim zaharlayapti? Nega o'zingdan o'zing o'zgarib qolyapsan? Yoki uydagilaringmi? Uydagilarim meni o'ylaydi. O'zimni ham kallam bor. Menga hech kim gap o'rgatgani yo'q. Opangiz ketgandan beri ishingiz bo'lgani yo'q. Xudo biladi nima ishlar qilib yuribdi. Kecha bir dugonam tuman hokimiyatida ko'ribdi opangizni. Nima? Eshitganingiz, o'tiravering. Ertaga ko'chaga haydalsak hayron bo'lmayman. Uyning hujjatlari opamning qo'lida edi. Hujjatlarni o'zi bilan olib ketibdi-da.
Assalomu alaykum, yaxshi keldingizmi? Uzr kutirib qo'ymadimmi? Yo'q, yo'q. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Majlisda edim. Telefonim o'chirilgandi. Aksiga olib, yig'ilishimiz ham cho'zilib ketdi. Muhimi keldingiz. Ha, albatta, yoningizdaman. Xo'sh, qanaqa qarorga keldingiz? O'qiysizmi? Ha, o'qimoqchiman. Bu boshqa gap. Men sizni endi kelmasa kerak deb o'ylagandim. Imtihoningizni kuzatdim. Hujjatlaringizni ko'rib chiqdim. Va nihoyat tanishib oldik. Ha. Lekin meni ota-onam yo'q. Shartnoma pulini o'ylab o'tiribman. Ishlab yiqqanim yetmas ekan. Hujjatlaringizni ko'rib chiqqandim. Xavotir olmang. Hammasini hal qilsa bo'ladi. Muhimi siz o'qishga kirdingiz. Bir yo'lini topamiz. Ta'lim krediti olsangiz ham bo'ladi. Yo'q, rostdanmi? Ha. Yaxshi bo'lardi. Ko'nglimni ko'tardingiz. Rahmat. Unda men sizga o'zim qo'ng'iroq qilaman, xo'p? Rahmat, xayr, yaxshi boring. Xo'p, rahmat. Yaxshimisan? Assalomu alaykum, opa. Yaxshimisiz? Nima gap, tinchlikmi? Uyni hujjatlarini olib keldingmi? Yo'q, siz mendan hujjat so'ramadingiz-ku. Nima qilasiz? Kerak bo'lib qoldi. Qo'ying, opa. Jahl ustida nimadir boshlab yurmang. Avval boshlamagan bo'lsam, endi boshlayman. Qo'yavering, o'zingizcha bir nimalar qilib yurmang. Meni xavotirga qo'ymang, opa. Senim. Uyni hujjatlarini ber. Xo'p, nima qilasiz? Siyob chiqib ber, keyin aytaman. Eldor telefon qilyapti. Ko'tar. Ha, Eldor, yaxshimisan? Opa, yaxshimisiz? Rahmat. Opam yuzga bordimi? Ha, keldi. Yoningizda bo'lsa telefonni bering. Shoshib kelib, uy hujjatlarini olib ketdilar. Nima? Hali shunaqami? Marras, o'ch olmoqchi bo'lyaptimi? O'ylab gapir gapingni. Nega opamga bunaqa muomala qilyapsizlar? Xohlaganday muomala qilaman, tushundingizmi? Siz umuman aralashmang. Eldor? Buni aniq xotin yo'ldan uryapti, opa. Senim, yur, uyni hujjatlarni menga ber. Mayli, yuring. O'sha gap, Bunyod aka, men birovdan tilim qisilib qolishini istamayman. Har kim qilsa o'ziga qiladi. Uyni hujjatlari. Iltimos, aytganimdek qiling. Yaxshilab o'ylab ko'rdingizmi? Obdan o'yladim. Shu qarorga keldim. Mayli, sizni qaroringizni hurmat qilaman. Shu ishni hal qilib, keyin o'qishni boshlayman. Yuristga bering, bularni o'rganib chiqsin. Biror yo'lini topsin. Mayli, ko'rishguncha bo'lmasam. Qo'ng'iroq qilaman. Xo'p. Tinchlikmi, nima gap? Sen aytganing bo'ldi. Hujjatlarni olib chiqib ketibdi. Qo'limga tushsa bormi, bo'g'ib o'ldirardim. Holimiz nima kechadi endi? Qayerga ketdi ekan o'z boshimcha? Maqsadi nima ekan bu pismi qopingizni? Bizni ko'chaga quvib, birortasini olib kelsa kerak-da? O'chir ovozingni. Og'zim bor deb har narsa deyaverasanmi? Bu muammoni o'zim hal qilaman, tushundingmi? Har narsaga burningni suqmagin. O'zi hamma ishni rasvo qilgan sensan. Yaqinli. Ha, yonini oling endi. Ertaga ikkita qo'lingizni burningizga tiqib ko'chada qolib ketasiz. Men nima qildim rasvo qilib? Qani, bir o'zingiz nimadir qilib ko'ringchi? Alo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kim bu? Men notariusdan telefon qilyapman. Eshitaman. Notariusga kelib ketishingiz kerak. Men notariusga bormayman, qiladigan ishlarim yo'q. Lekin kelishingiz kerak. Kelganingizdan keyin bafurjaga gaplashamiz.
Tushunarli. Xo'p, rahmat. Yana nimadir boshlabdi bu opasi. To'xtang. Uyga kirmaysiz. Tushunmadim. Bu uyda endi yashamaysiz. Maqsadingizga yetdingmi? Xursand bo'lyapsanmi endi? Bizni ko'chada qoldirib? Eldor, o'zingni bos. Bosmayman. Sen niyatingga yetding. Shu uyni ham tortib olding. Bor yo'qol endi. Seni ukinga rahming kelmaydi. O'zi maftuna to'g'ri aytgan ekan. Tushunmadim. Sen ilonsan. Seni jigarim, opam degandimi? Meni sensirama. Sizlashimga arzimaysan. Bunaqa ishlar qo'lidan kelmaydi degandimi seni? Lekin sen Maftuna, hali shuncha narsani Maftunaning gapiga kirib qildingmi? Ha, shunday. Avval uni gapiga kirmasdim. Endi esa uni haqligini anglab yetdim. Menga qara. Uyni hujjatlari qani, gapir. Qo'yvor, og'riyapti. Qo'yvor dedim. Uyni hujjati yo'q, tushundingmi? Uyni hujjatlarini menga ber. Bermayman. Uy meni nomimda. Eshityapsanmi? Istaganimni qilaman. Sen xo'ja emassan. Xohlasam, hozirning o'zida seni ko'chaga haydab solaman. Tushundingmi? Tushunmadim. Bu uyda bugundan boshlab yashamaysan. Tez ket. Ketmayman. Ketasan. Ketmayman. Ko'chada sharmanda bo'lishni xohlamasang, o'zing ket. Ket dedim. Eldorga nima bo'ldi? Tinchlikmi, gapirsangiz-chi, nima bo'ldi? Seni gaplaring to'g'ri chiqdi. U hamma narsani rejalashtirib yurgan ekan. Yana kamiga o'ynashi ham bor ekan. Voy, sharmanda. Qanday kunlarga qoldiga? Ana, men nima degandim sizga? Gapimga ishonmasdan qarshi chiqdingiz. O'zi bu opangizda bir shumlik borligini sezardim. Endi nima qilaman? Endi u uyni garovga qo'yib, xullas uyni sotmoqchi. Unga o'sha odam yordam beryapti. Voy. Bizni haydab chiqarishi aniq. Kim ekan o'zi u? Birorta katta lavozimda ishlar ekanmi? Bilmasam. U bilan ham hisob-kitob qilaman hali. Meni yoqamni olgani uchun. Hali u sizni urdimi? Shartta militsiyaga yozib bermadingizmi? Qo'y shu militsiyani. Bir maslahat ber. Nima qilishni bilmay qoldim. Boshim qotib qoldi. Zo'r rejam bor. Uni shunday qilaylikki, uyni hujjatlarini o'zi olib kelib bersin. Ukasini sarson qilish qanday bo'lishini ko'rib qo'ysin. Nima qilmoqchi o'zi? Bu yog'ini menga qo'yib bering. Bo'ldi endi, yig'lamang. Nima bo'ldi o'zi bugun? Meni haqorat qildi. O'z ukamiz. Nima? Men unga yomonlik tilarmidim? Shunchalikka bordimmi? Siz aytgandek.
hammasini boshida xotini turgan ekan. O'zi shu kelinimizdan hech ko'nglim to'lmagan edi. Ana opasi ham qaytib kelgan. Bu kelin hech do'st bo'lmadi deb bizga. O'zi bugun hamma narsani hal qilib, ko'nglimni xotirjam qilmoqchi edim. Ukam mendan shubhalanmasin degandim. U men haqimda boshqacha o'ylarkan. Xotini miyasini zaharlaganda meni ko'chaga haydab soldi. Ahmoq. Qo'shnilarni oldida ham sharmanda bo'ldim. Yer yorilmadi, yerga men kirib ketmadim. Rosa tomosha bo'pslarda qo'shnilarni oldida. O'zim birga boray dedim, rozi bo'lmadingiz opa? Nimasini aytasan? Opa, bu niyatingizdan qayting. Bir er xotin sarson bo'lsin. Er xotin eshikma eshik yursin, keyin biladi sizni qadringizni. Yo'q. Bunaqa qila olmayman. Ota-onam ruhi chirqiraydi. Axir onamga so'z berganman. Seni ukamni yolg'iz qo'ymayman degandim. Hecham yolg'iz emasmiz opa. Aksincha, siz yolg'izsiz. Shu yoshingizam o'tib ketyapti. Shu umringizni ukamga bag'ishladingiz. U bo'lsa qarang. Bo'ldi endi, bunchalik bag'ri keng bo'lmang. Turmushga chiqing. Ha, opa. Kim bor uyda? Voy, hozir opa kimdir keldi. Hozir. Kimdir bormi? Opa, chiqing bu yoqqa. Siz bilaman. Chiqing dedi. Kim bor? Kim bor dedi? Ha, Eldor tinchlikmi? Qani u? Bizni yuzimizni yerga qaratadigan. O'zingni bos, Eldor. Qo'y yuboring meni. O'pkangni bos ol. Nega uyimga kelib baqirasan? Nima gap? Ha, xursandmisiz opa? Bizni ko'chada qoldirasiz yaqinda. Qanaqadir erkaklar bilan til biriktirib olgansiz. O'chir ovozingni. Uyalinga. Eldor. Men hech nima qilmadim. Menga bunaqa gapirma. Uyni hujjatlarini bering menga. Agar bermasangiz, o'qishingizga borib sharmandingizni chiqaraman. O'chir ovozingni. Nima deb sharmanda qilasan? Qo'lingda nima keladi? Senda kutganim shu bo'ldimi? Eldor, beting bormi o'z seni? Ota-onamiz ruhini chirqiratyapsan. Ularni bezovta qilib bo'lding. Siz aralashmang. Siz ham bundan hech ham kam emassiz. Ay toba. Shunga gap o'rgatib menga qarshi qayradingiz. Ikkalaylarning tilinglar bir. Hoy bola. Kimga gapirayotganingni bilasanmi? Men sizni hech ham qayraganim yo'q opammi? Aslida opam seni o'ylab ish qilyapti. Ha, meni o'ylab nima ish qilayotgan ekan? Dilbar, shartmas gapirma. Non ko'r ekansan, Eldor. O'z opangni ko'chaga haydab solding. Ani xotinchingiz bilan mazza qilib o'tiribsizmi? Ichqori xotinchingiz bilan? U hech ham unaqa emas. O'sha to'g'ri yo'l ko'rsatmaganida yuraverar ekan mana yana. Og'zimni ochib, o'chir ovozingni. Mana ko'chada ham qolaman bu ketishda. Bo'ldi. Seni ko'chada qoldiradi deb kim aytdi? Men shunaqa qilamanmi seni? O'z jigarimni-ya. Sen ko'mayli. Meni haydab solding. Men hali senchalik vijdonsiz bo'lmadim. Nega meni tushunishni xohlamaysan? Seni ko'chada qoldirsam, ota-onamni oldiga borganda qanday qilib javob beraman? Opa, men. Ha. Sen xato qilding. Meni ranjitding. Tushunmay. Xato qilding. Opa. Ko'ning joyiga tushdim endi?
Bor chiqib ket. Boshqa bo'yga qadaming ham bosma. Sharmanda qilding qo'shnilarning oldida. Bor yo'qol ket. Ahmoq. Opa, sen qizga hech aql kirmadi. Opa, ukani o'rtasiga tushib nima qilasan? Oyi, siz meni tushunmayapsiz. U ukasini ko'chada qoldirmoqchi. Nima endi, peshonangizga borib o'tirishim kerakmi? O'zi opamni o'tirgani ham yetadi. Hozir. Menga qara. Sen opangni gapirma. Uni tili yomon. Nasihat qilaverib charchadim. Sen opangni gapiga kirding. Sen aqllisan deb o'ylagandim. Opasining xatolarini takrorlamay desam, undan ham tushding-a? Oyi, meni ayblamang. Men nima qildim? Men hech narsa qilganim yo'q. O'zi kiyoyizni jahli chiqib yurgandi. Opa jonam, rosa haddida oshdida. Oyi, nima qilay men? Bir yo'la opasini pinjiga kiritib qo'ymayman-ku. Men ham shu oilaning a'zosiman. Gapirishga haqqim bor. Voy qizim-e, bir ham haqqingni bilasan-a. Bunaqa paytda yarashtirish kerak. Ular endi yarashmaydi. Orasi buzilib bo'ldi. Qanaqadir bitta katta lavozimda ishlaydigan odamni topibdi. Voy, bu gapni kim aytdi senga? Ukasi shunaqa dedi. Menimcha, o'sha odam yordam beryapti. Ahmoq qiz, birovni gapirmagin. Bo'ldi oyi, keyin gaplashamiz. Ay. Qoningiz bitta-da, men aybdorman. Opangizni ko'z yoshiga aldanib, kelaveribsiz-da, ko'nglingiz yumshab. Bo'ldi, boshqa gapirma opamni. Opamni unaqa niyati yo'q. Men juda yaxshi bilaman. Juda yaxshi bilar ekansiz. Nahotki aqlingiz yetmayapti. Ular sizdan ahmoq qilyapti. O'chir ovozingni. Opamni yomonlama, yetar shuncha gapirganing. Voy olmasam. Nima bola, boshingizga tayoq bilan urdimi? Maftun asabimga tegma. Ko'zimga ko'rinma. Bor chiqib ket. Qaytib yonimga kelma. Alo. Alo, assalomu alaykum. Eldor, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Kim bu? Men notariusdanman. Notariusga yana kelib ketishingiz kerak. Nima bo'yicha? Mol-mulk bo'yicha. Tushunmadim. Qo'l qo'yib olib ketishingiz kerak. Iloji boricha ertaga keling, sizni kutamiz. Xo'p, rahmat. Xo'p, sog' bo'ling. Opa. Meni ko'zimni shu ko'r qildi. Siz dilingizni og'ritdim. Siz meni eng yaxshi ko'rgan jigarimsiz. Nega xotinimni gapiga kirdim? Meni kechiring. Men nodon kengizni kechiring. Hozir notariusga borib, uyni sizning nomingizda qolishini talab qilaman. Meni kechiring, opa. Kechiring.
SQB'da reversive factoringning onlayn shakli yo'lga qo'yildi.